Assalomu alaykum hammaga. Men Saidkamol Haytkulov va bugun sizlarga yetkazib bermoqchi bo'layotgan ma'lumotni boshqa hech qayerdan topa olmaysiz. Kelinglar, hoziroq nima haqida gaplashishimizni aytib qo'y. Mavzu sog'liq haqida, profilaktika haqida, qanaqa kasal bo'lmaslikda, agar kasal bo'lsak, nimalarga e'tibor qilmaganligimiz uchun shu kasallik kelib chiqqanligi haqida bo'ladi mavzu. Demak, qaranglar, dunyoda единая пошаговая sistema восстановления и сохранения здоровья degan sistema bor va shu sistemani millionlab odamlar o'zini hayot tarziga kiritib yashashyapti butun dunyoda. Va shu odamlar ko'pinchasi shu O'zbekistondagilar nazarda tutyapman. Shu konseptni zdorovyani bir qanaqadir o'zbekcha tarjimasi yo bo'lmasam bir videoroligi bo'lganda qanchadan qancha tanishlarimga shu bebaho ma'lumotni yetkazib bera olgan bo'lardim. Chunki hamma ham rus tilini tushunmaydi-ku deyshadi. Va juda ham ko'p takliflar va talablarga binoan shu konsept zdorovyani sizlarga o'zbek tilida yetkazib berishga harakat qilaman. Sog'liq mavzusi o'zi bugungi kundagi eng dolzarb mavzulardan biri desam hech xato qilmagan bo'laman. Men har doim hurmat qiladigan odamlardan biri bu halitdan o'zini sog'lig'iga e'tibor qiladigan yoshlar. O'ylab ko'ring, shu yoshlarda qanaqa sog'liq borasida muammolar bo'lishi mumkin. Ular yosh, ular hech nima bezovta qilmaydi, lekin shunaqa yoshlar qanaqa shu bor sog'lig'ini saqlab qolishi mumkin, qanaqa ota-onam sog'lig'ini tiklashi mumkin va shu kabi savollarni o'zini oldiga qo'yib izlanishiga juda ham hurmatim baland. Lekin hamma ham unaqa emas. Ko'pincha odamlarda bunaqa mas'uliyat yetishmaydi. O'zini ayb bilan emas, balki bizga buni shu yoshligimizdan maktabda, kollejda, institutlarda o'rgatishmaganligi uchun bizda shu sog'liqni saqlab qolish bilimlarimiz yo'qligidan bo'lsa kerak. Va shuning uchun ham odamlarda sog'liq borasida muammolar bor. Va bu ma'lumotga ko'pincha holatda odamlar endi bo'ldi, hozir bir narsa qilmasam taslim bo'ldimi yoki iltimos voydod qutqaringlar, bir nima qilinglar deydigan darajagacha cho'zib kelishyapti. Xullas, mavzu juda ham muhim va juda ham foydali. Sizlarga avvalambor aytib o'tishim kerakki, men o'zimni bir daho, noyob bilimlar, qanaqadir nano texnologiyalar egasi sifatida ko'rsatish niyatim yo'q, chunki bilasizmi, o'zini shu kabi ko'rsatadigan odamlar maqsadi o'zini nomini ulug'lab, odamlarni eshigini orqasiga navbat qilib qo'yib yordam berish. Bizning maqsadimiz umuman boshqacha. Agar gap sog'liq haqida ketsa, hamma narsa oddiy bo'lishi kerak. Shunaqa darajada oddiy bo'lishi kerak, men buni bemalol o'zim ukamga, ota-onamga, yaqinlarimga, qarindoshlarimga oddiy tilda tushuntirib bera olishim kerak. Va shundagina biz o'rgatayotgan odamlar buni osonlik bilan boshqa odamlarga yetkazib bera olishadi va mutaxassislari yordamiga muhtoj bo'lmaydi. Demak, bizning maqsadimiz odamlar qo'liga baliq tutqazib qo'yish emas, aksincha qarmoq berishdir. Va shu yondashuv natijasida biz o'rgatayotgan odamlar buni osonlik bilan boshqa odamlarga yetkazib bera olishyapti va bugungi kunda juda ham ko'p odamlar o'zini sog'lig'ini tiklashni va saqlash yo'llarini o'rganib olishdi. Buni hammasi o'sha salomatlik qonuni haqiqatan ham o'sha samaraliligidan dalolatdir. Demak, bugungi mavzuyimiz salomatlik qonuni va sog'liqqa kompleks yondashuv. Agar biz sog'lom bo'lishimizni xohlasak, biz bir narsani tushunib yetishimiz kerakki, har qanday tashxisni kelib chiqishini o'zini birinchi sabab bo'ladi-da va minglab meditsinada yozilgan tashxislarni kelib chiqishiga bir necha sabablar bor. Arzimas biz bilmaydigan. Aytmoqchimanki, biz organizmimizga kompleks yondashishimiz kerak. Kompleks yondashuv nima degani? Biz nimadan iboratligimizni tushunib yetishimiz kerak. Odam organizmi 12 ta organlar tizimidan iborat. Bu tizimlar organdan iborat, organlar to'qimadan iborat, to'qimalar hujayradan iborat. Demak, biz hujayradan iboratmiz va sog'liqni tiklanishining eng asosiy sababi bu hujayralarning yangilanishidir. Har kuni milliardlab hujayralar o'ladi va tug'iladi. Demak, o'sha har kuni organizmimizda o'sha qurilish jarayoni amalga oshadi. Endi savol, biz sog'lom bo'lishimiz uchun hujayramizga kerakli ozuqani berib boryapmizmi? Yo bo'lmasam hujayra o'zi to'liq yangilanishligi uchun qulaylik yaratdikmi? Yo bo'lmasam o'sha hujayra o'sha ishlatib bo'lingan moddalarni o'zidan chiqarib tashlay olishligi uchun yetarli hajmda va talab qilingan sifatda suv ichyapmizmi? Yoki suv ichmaslik va noto'g'ri ovqatlanish oqibatida umuman o'sha ichimizni botqoq qilib hamma chiqish yo'llarini yopib qo'ydikmi? Gijja va parazitlardan doimiy ravishda tozalamasak, o'ylab ko'ring, oxir oqibatda hujayramizga nima bo'ladi? Mana tasavvur qiling, hujayramiz doimiy ravishda mana shunaqa bir zaharli muhitda turganda va shunaqa zaharli muhit yaratib qo'yganimiz sababli biz muammolarimizni shu yerda sezamiz. Boshimiz, yuragimiz og'riganda, sochimiz to'kilganda, terimiz quriganda biz muammolarimizni muammolarimizni asorati bilan emas, kelib chiqish sababi bilan shug'ullanishimiz kerak. Demak, o'sha salomatlik qonunining eng birinchi, eng asosiy qoidasi bu sog'liqqa kompleks yondashuvdir va ikkinchisi shu hujayralarning yangilanishidir. Agar inson shu jarayonga o'zini ta'sirini o'tkaza olsa, demak o'sha ichimizdan botqoqni tozalab, parazitlardan tozalab, suv balansini tiklab, ana undan keyin o'sha hujayraga kerak bo'lgan ozuqani bersa, shunda hujayra sog'lom bo'ladi. Endi savol kelib chiqyapti, hujayraga nima kerak ekan?
hujayraga 28 ta aminokislot, 15 ta mineral, 12 ta vitamin, 7 ta ferment va 3 ta yog'li kislotalar. Buni hammasi bitta uzilmas zanjir va buni hammasi bizning organizmimizga har kuni zarur. Agar bularni birontasi yetishmasa, hujayralar to'liq yangilanmaydi. To'liq yangilanmagandan keyin shu o'zining vazifasini bajara olmaydi. O'zining vazifasini bajara olmagandan keyin har xil kasalliklar kelib chiqaveradi. Inson o'zi sog'lom bo'lib yaralganda va o'sha kasalliklarni, muammolari kelib chiqishining eng birinchi sababi mana shu hujayramizga kerak bo'lgan ozuqa yetishmaganligidan. Endi aslida olib qaraganda buni hammasini biz ovqatdan olishimiz kerak edi. Qani bir sizlarga bugun nazar tashlab qo'yaylik. Mana taxminan bizning ovqatlarimiz, to'g'rimi? Завтрак, обед, ужин. Aminokislotlar 80 gradusda parchalanib ketadi. Minerallar 60 gradusda neorganik holatga tushib qoladi. Ovqatlarimizga e'tibor qiling. Vitamin va fermentlar 40 gradusdan, konservantlardan tuz, shakar, uksus, quyosh nuridan va vaqtdan o'sha parchalanib yo'q bo'lib ketadi. Yog'li kislotalar 60 gradusda parchalanadi. Bundan kelib chiqqan holda biz o'sha hujayramizga kerak bo'lgan ozuqani ovqatlarimizdan ola olmaymiz. Chunki ovqatlarimiz pustoy desa ham bo'ladi. Yaxshilab ovqatlanganimizdan keyin o'sha quvvat ko'payish o'rniga kamayib, nabarat uyquga tortish kimda kuzatiladi? Misol uchun men 90% odamlarda kuzatiladigan holatda, aytgancha bir kunda tanishim bilan gaplashib qoldim-da, gapdan gap chiqib o'sha to'g'ri ovqatlanish haqida gaplashib qoldik va u menga aytayotgan gapini qarang. Saidkamol uyga obed qilishga bormayman deydi. Nega desam, shu obed qilgandan keyin juda ham qattiq uyquga tortadi. O'sha uyda bo'lsam, endi конечно yotib ozgina uxlab qolaman va juda ham ko'p ishlarim ko'chada qolib ketyapti. Ko'chada bo'lsam, shu bir amallab 1-2 soat chidab o'sha uyqu tortadi. Uni o'sha 1-2 soat bir amallab chidab yuraman, keyin shu yengillik sezaman dedi. Uyga ham bora olmay qolsam-da dedim. Kuldim xullas. Va o'sha buni hammasi o'sha bizni hujayramizga kerak bo'lgan ozuqa o'sha ovqatlarimizdan olmayotganimizdan bo'lyapti. Mayli aytaylik, siz shu hujayralarni, mana shu hujayraga kerak bo'lgan ozuqani berdingiz ham deylik. Qayerdan degan savol turibdi, chunki misol uchun ovqatdan ola olmayapmiz buni. Mayli berdingiz ham deb turaylik, misol uchun siz ularni iste'mol qildingiz. Ular siz oshqozoningizga tushdi, keyin yo'g'on ichakka tushib turib, qonga singib, butun qon bilan keyin butun organizmga tarqaydi, to'g'rimi? Lekin hujayraga kirib bora olmaydi. Sabab hujayraga ozuqa yetib olishligi uchun transport vositasini bajaradigan suv ichishimiz kerak. Suvda ham misol uchun krandan yo bo'lmasam butelirning suv biz organizmimizga umuman to'g'ri kelmaydi. Suv misol uchun o'zi odamni kisloroddan keyingi ikkinchi ehtiyoji hisoblanadi va suv nafaqat o'sha yetkazuvchi vosita bo'lib qoladi, balki o'sha organizmimizdagi barcha o'sha jarayonlarni boshqaruvchi elementdir. Suv toza bo'lishi kerak, buni hamma yaxshi biladi. Lekin bir narsani bilmaymiz, chunki bizga buni hech kim o'rgatmagan, suv sifatli bo'lishi kerak. Sifat deganimizda 5 ta parametrga javob berish kerak. Miqdor bo'yicha mana 1 kilogramm vesingizga 30 ml suv ko'paytirasiz, o'sha necha kilo bo'lsangiz, ko'paytirib o'sha bir kunda shu suvni misol uchun ichib borish kerak. Bu normal. Kelinglar qisqacha qilib turib mana shu 5 ta parametrni ko'rib chiqaylik. Birinchisi bu tizimlanish. Tizimlanish degani bu o'sha, demak, suv tizimlangan bo'lishi kerak va sog'liq borasida ma'lumotga ega bo'lish kerak. Ikkinchisi bu mineralizatsiya. Suv biz har kuni terlash va sidik yo'llari orqali juda ham ko'p minerallar yo'qotamiz. O'shaning uchun suvni bir ma'lum bir darajasi minerallangan bo'lishi kerak. Uchinchisi bu suvni ustki zichligi. Faqatgina agar suvni ustki zichligi past bo'ladigan bo'lsa, o'sha hujayramizga kirib bora oladi ozuqa bilan va ishlatib bo'lgan moddalarni olib chiqib keta oladi. To'rtinchisi bu окислительный восстановительный potensial. Suv plus va minus zaryadga ega bo'ladi-da. Plus zaryad shunda ichsa seziladi, kuchingizni olib qo'yadi. Minus zaryad aksincha kuch beradi. Shaxsan o'zimiz tekshirganimizda OVP metrimiz bor edi. O'zimiz tekshirganimizda o'sha ichadigan gazsiz suvimiz plus 200 dan tepa zaryadlangan edi. Lekin butun dunyo sog'liqni saqlash tashkilotidagi ofitsial ma'lumotga ko'ra ichadigan suvimiz minus 60 bo'lishi kerak ekan. Farq qarang qanaqa kattaligini. Beshinchisi kislota va ishqoriy muhitlari tengligi. Hozir mana mavzuyimiz juda muhim joyga keldik. Iltimos e'tiborlaringizni jamlab o'tiringizlar. Kislota va ishqoriy muhitlar tengligi bu o'zi hayot va o'lim chegarasi desak ham bo'ladi. Bu chiziq mana 1 dan 14 gacha o'lchanadi. 7 neytral, 7 dan pastda kislota muhit, 7 dan tepasi ishqoriy muhit. Biz insonlar o'zi ishqoriy jonzotlarimizda va
ya'ni 7 dan tepa bo'lgan muhitda tug'ilganmiz, 7,5 dan. Endi 7,5 pH muhitida dunyoga kelganimiz uchun butun umr mana shu muhitni ichimizda ushlab borishimiz kerak. Chunki 7 dan pasti bizga zarar. Endi 2,5 pH muhitdagi o'lchov bu o'lim chegarasi. 2,5 pH da umuman bironta tirik jonzot yasha olmaydi. Hattoki o'sha eng bardoshli bakteriya, virus, gribok, mikroblar ham o'sha 2,5 pH muhitidagi o'lchov o'sha shunaqa muhitga chidolmay o'lib qoladi. Lekin qarang, hozir juda ham qiziqarli joyim, biz o'sha mazza qilib ichadigan kola, Fanta, Sprite, Red Bull va umuman o'sha gazlangan ichimliklar pH muhiti 2,5 da o'lchanadi. Ko'ryapsizmi? Даже o'sha eng bardoshli o'sha bakteriya, virus, griboklar ham shunaqa muhitga chidolmay o'lib qoladi. Lekin buni bemalol ota-onalar ichib yuribdi, ota-ona farzandiga olib beryapti. Mayli-ku, o'zi farzandingizdan demaydi. Men aytmoqchimanki, bu vaqtga juda ham katta muammolarga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun buni aytib o'tishim qarz men uchun. O'ylaymanki, buni hammasi o'sha sog'lig'imizga bo'lgan tushuncha yo'qligidan bo'lsa kerak. Endi insonning qonidagi pH muhiti agar 7,5 dan 7 ga tushib qolsa, inson shu zahotda o'ladi. Hozir mana misol uchun sizlarda savol paydo bo'lishi mumkin. Bu 7,5 dan 7 ga tushib qolsa, bu 2,5 pH muhitidagi shunaqa gazlangan ichimliklari, misol uchun kola yo bo'lmasa любой brend ichamizmi, misol uchun har kuni 1,5 ta ulab ichadigan odamlar bor. Nega ularga bir narsa bo'lib qolmayapti? Desa, misol uchun chunki bizning organizmimizda himoya mexanizmi bor. Bu axlat, terlash va sidik yo'llari orqali mana shu yig'ilgan organizmimizdagi yig'ilgan kislotalarni chiqarish. Va bugungi kundagi eng asosiy yo'l bo'lib qolgan o'sha kislotalarni chiqarish. Bu bizda zapasimizdagi bo'lgan ishqoriy minerallarni ishlatib. Misol uchun, siz kola ichdingizda, ichingizdagi pH muhitni misol uchun 2,5 ga tushirib tashladingiz, to'g'rimi? Organizm nima qiladi? O'sha bizning zapasimizdagi bo'lgan qayerdan? Sochimizdan, tishimizdan, suyagimizdan, mushaklarimizdan, terimizdan olib, o'sha ichimizdagi o'sha pastga tushib tashlagan muhitga aralashtirib, o'sha yana ko'tarib oladi 7,5 ga. O'ylab ko'ring, qancha ish. Buni hammasi misol uchun energiya ketadi, vaqt ketadi buni hammasiga. Bu organizmga juda ham katta toliqish. O'zi bu minerallar bizga yaxshi hayot yashab o'tishimiz uchun, misol uchun yiqilib tushsak suyagimiz sinib qolmasligi uchun, 30-40 dan keyin sochimiz to'kilib ketmasligi uchun, ko'zimiz nuri tushib ketmasligi uchun, normal hayot yashab o'tishimiz uchun 120 yilga yetish kerak edi. Agar biz o'sha past muhitdagi bo'lgan shunaqa ichimliklar, past muhitdagi bo'lgan ovqatlar yemaganimizda, gap o'zi faqatgina o'sha ichimliklar haqida ketmayapti. Juda ham ko'p ovqatlarimiz, misol o'sha har kun yeydigan ovqatlarimiz ham pH muhiti juda ham past. Misol uchun uni ham pH muhiti 2,5 da o'lchanadi. Shakar ham 2,5, paketlangan soklar 3. Choy, kofe 5 dan 6 gacha va 6 dan 6,5 gacha toza o'sha baklashkadagi gazsiz suvimizni pH muhiti. Ko'rasizmi? Даже o'sha ichayotgan gazsiz suvimizga ham hali organizm o'zini minerallarni ketkizib, o'ziga to'g'rilab olishga, misol uchun, o'zining zapasini ketkizyapti-da. Xullas, suv ichish masalasi bo'yicha nimalarga e'tibor qilish kerakligini yetkazib berishga harakat qildim va biz o'zimiz uchun tanlagan yo'l o'sha koralga boyitilgan suvni ichishi ma'qul deb bildik. Hozir ko'rsataman, mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Nomi ko'rilmayn deb ataladi va bu tabiatning in'omi desam ham bo'ladi. Misol uchun ba'zi odamlar ko'rib, qo'ysangchi bir kimyoviy usul bilan suvni sifatini yaxshilab bo'lmaydi. Odam, men ham shuni aytaman-da, kimyoviy sifat bilan, misol uchun usul bilan suvni sifatini yaxshilab bo'lmaydi. Agar faqatgina o'sha suvga tabiatni qo'shsak, tabiat yaxshilab berishi mumkin. Va ko'rilmayni kelib chiqish joyi Okinawa orolining tagidan olingan maydalangan koral. Bekorga o'sha Okinawa orolida yashovchilari 90% 90, 100, 100 zona yashashamas ekan, chunki o'sha 5 xil parametrga ham to'g'ri keladigan suv ichar ekan. Va bu, bilasizmi, bu mahsulot tabiatning parchasi, chunki tabiatdan olinyapti. Misol uchun YouTube'ga kirib Okinawa orollari yashovchilari deb qidirib ko'ringizlar. Yod qo'shilgan suvga ko'rilmayni solgandan keyin yodni yuvib tashlashini ko'ringizlar. O'sha suvni 5 xil parametrni ham o'zgarishini ko'ringizlar. Mana shu ikkita videoni silkasini описаниеda qoldiraman, o'sha qidirib yurmasligingiz uchun albatta kirib ko'ringizlar. Dальше. Mana 1932-yilda kimyo fanida Nobel mukofoti laureati Otto Warburg shuni isbotladiki, rak hujayralar kislorodga boy bo'lgan pH 7,5, o'sha biz tug'ilgan muhit pH 7,5 va undan yuqori bo'lgan sharoitda rivojlanmaydi. Uning izdoshlari 1960-yilda aniqlashiga ko'ra, har qanday mikroorganizmlar 7,5 pH va undan tepa bo'lgan sharoitda ko'paymaydi. Mana ko'rib turibsizlar, faqatgina
Mana bu o'zi tasdiqlanib bo'lgan 7,5 muhitini o'zimiz tug'ilgan muhitni organizmda ushlab borsak, bizga hech qanday kasalliklar bizga hech narsa bo'lmaydi. Chunki o'sha kasallik, virus, gribok, mikroblar umuman bular bilasizmi, bizga noto'g'ri bo'lgan muhitda yashashadi-da. Misol uchun savol, parazitlar biz nimadir qilganimiz yo qilmaganimizni asoratimi yo sababimi? Ko'pincha odamlar sabab deb bilishadi. Yo'q, bu biz botqoq qilib ichimizdagi kislotali muhit yaratib qo'yganimizning asorati. İçinizde botqoq qilib qo'ysangiz, botqoqda yashaydiganlar yig'iladi. Kim yig'ilsin? Botqoqda kim yashash ko'radi? O'sha bakteriya, virus, gribok, tashxislar o'sha 2600 xilmidi? Nima meditsinada tasdiqlangan? Mana endi hozir hamma nimalarni ko'rib chiqdik. Endi hozir nima qilish kerak degan savol qildi faqatgina. Birinchi o'sha konsepsiyani boshlaydigan yo'l bu psixologiyadan boshlanadi. Hammasi. Misol uchun psixologiya deganimizda insonni nega bu yoki u ishni qilishini tushunchasi deb bilamiz. Misol uchun juda ham ko'p muammolar o'zimizni tushunchamiz yo'qligidan kelib chiqyapti-da. Misol keltiraman. Mana odam boshi og'rib tursa, darhol aptekaga borib, analgin sotib olib turib ichsam, o'sha boshim og'rib qoladi degan tushuncha. Men doim savol beraman. Sen rostdan shu organizmingga boshing og'rishining sababi organizmingga analgin yetishmayotganidan og'riydi deb o'ylaysanmi? Yo bo'lmasa yurak og'risa valerianka yetishmaganidan og'riydimi? Yo bo'lmasam o'sha qonni suyultirib beradigan aspirin qonimizda suv ko'paytirib bera olmasligini tushunasanmi? Ko'ryapsan, boyadan beri aytib o'tayotganimda o'sha hamma muammolarimiz o'zimizni tushunchamiz yo'qligidan kelib chiqyapti. Va o'sha birinchi o'rinda hammasi psixologiyadan boshlanadi. Qachonki biz shunaqa tushunchadan ketsak, shunda natija bo'ladi. Chunki meditsinadagi o'sha simptomatik tarzda qo'yilgan tashxislar va uni davolash yo'llari bizni hech qachon sog'lom bo'lishga olib kelmaydi. To'g'ri, ular biz jarlikka tushib ketayotgan joyda bizni qutqarib qolishi mumkin. Lekin jarlikdan uzoqlashish faqatgina o'zimizning qo'limizda. Qachonki o'sha sog'lig'imizga bo'lgan tushunchani o'zgartirsak, o'shandagina natija bo'ladi. Bundan keyingisi zaharlangan ovqatlarni kamaytiring. Endi bu masalada hamma o'zini, misol uchun o'ziga to'g'ri kelgan holda o'sha har xil vaziyatda o'ziga to'g'ri kelgan narsani yeb iste'mol qilib yuraveradi. Endi boya biz yeyotgan ovqatlarimizni bizga foydasi yo'qligini ko'rdingiz. Endi ertadan boshlatib biz sog'lom turish tarziga o'tamiz, to'g'ri ovqatlanishga o'tamiz desangiz, to'g'risi bunga ishonish juda ham qiyin, chunki bizga buni qilishga vaqtimiz ham, kuchimiz ham, sabrimiz ham yetmaydi. Biz o'sha noto'g'ri ovqatlanib yuraveramiz. Misol uchun o'zbekka osh yema deb bo'lmaydi, turkka kofe ichma deb bo'lmaydi, amerikanistga misol uchun pizza yema deb bo'lmaydi. Biz o'sha noto'g'ri ovqatlanib yuraveramiz. Agar biz buni qila olmasak, ikkinchi variant bor. Muntazam ravishda organizmni tozalab turish. Va mana shu yo'lni biz eng qulay, eng universal, eng to'g'ri yo'l deb bilamiz. Muntazam ravishda organizmni tozalab turish. Va biz shu yo'lni o'zimiz uchun tanladik. Har 6 oyda organizmimizni o'sha yig'iladigan toksin, shlak va parazitlardan tozalab turamiz. Bilasizmi? Misol uchun bizga shunaqa o'zlari so'rab kelgan odamlar birinchi ochistkani o'tgandan keyin, misol uchun siz tasavvur ham qila olmaysiz, qanaqa kelib ular bizga minnatdorchiligini bildirishini, yengillik his qilganini, quvvat kelganini o'sha aytib juda ham minnatdorchiligini bildiradi. Yengillik deganda odam vaznini ham nazarda tutyapman, chunki biz boyadan beri botqoq deb aytib o'tayotgan narsamiz u shlaklar organizmda yig'iladigan. Va uni anchagina vesi bor. Misol uchun kimdadir 2 kilo, 5 kilo, 6, 8, 10 kilogacha odam vesini tushishini ko'rganmiz. Va buni hammasi o'sha bizning hayot turish tarzimiz noto'g'riligidan bo'lyapti. Hozir men sizlarga biz o'zimiz va oilamiz va dunyoda millionlab odamlar tanlagan yo'lni ko'rsataman. Bu mana bu yerda turibdi, kompleksli programmalar. Hozir har birini qisqacha qilib turib aytib beraman. Bu programmalar har biri 100% tabiiy o'tlardan tozalangan ekologik toza mahsulotlar va bularni har birini chiqarishga 10 yillab vaqt ketgan. Bular bosqichma-bosqich sog'liqni saqlash va tiklash sistemasida har biri o'zini o'rnini olgan va bunaqa to'g'ri o'ylangan sistema faqatgina Corallo Club kompaniyasida bor. Demak, birinchi biz boshladigan programmamiz bu Coral Talks, mana bu yerda turibdi. Bu programmani professor Podxomutnikovlar ishlab chiqargan. YouTube'da Detox Olga и Vladimir Podxomutnikov deb yozsangiz videosi chiqadi, albatta kirib ko'rasiz. Bu programmani maqsadi organizmimizdagi yig'iladigan 100% shlaklarni ishimizdan tushirib berish. 80% vodorastворимый, ya'ni suvda eriydigan, 20% jirorastворимый, o'sha yog'li shlaklarni organizmdan tushirib beradi. Yanada tushunarliroq bo'lishi uchun bu programmani
yo'naltirilishi organizmimizda o'ziga biron nima qabul qila oladigan darajagacha keltirish, ya'ni qonni suyultirish, limfa yo'llarimizni tozalab berish, fermentativni sistemamizni yaxshilab ishlatib berish, oshqozon ichagimizdagi yig'iladigan o'sha shlaklarni ichimizdan tushirib berish. Va bu o'ziga 4 ta mahsulot ekan. Birinchisi ko'rilmaydi, boya bu suv bo'yicha siz bilan gaplashdik. Ikkinchisi bu H500. Bu bugungi kunda dunyodagi eng kuchli antioksidant. Boya aytib o'tdim, Otto Warburgning tadqiqotlari haqida. O'sha naqadar bizga shunaqa ishqoriy muhit organizmimizda o'sha butun umr ushlab borish naqadar muhimligini o'zlaringiz ko'rdingiz. Va bugungi kunda dunyodagi eng kuchli o'sha ishqorlantiradigan mahsulot bu o'sha H500 bo'ladi. Uchinchisi bu assimilyator nomli 100% rastительный ferment. Bilasizmi, bugungi kunda juda ham qiyin o'sha rastительный ferment topish. Misol uchun mizim ham ferment hisoblanadi, lekin mizimni tarkibida oshqozon o'sha cho'chqa va mollari oshqozon ostidan olinadigan modda bor. Bu degani biz misol uchun mizim ichadigan bo'lsak, organizmimizga tayyor holda kiradi va bizning fermentativniy sistemamizga ishlashiga misol uchun ehtiyoj qolmaydi. O'shaning uchun shunaqa mizim va shu kabi misol uchun ferment ichadigan odamlar vaqtga misol uchun o'zining fermentativniy sistemasini ishdan chiqarib qo'yishi mumkin. Faqatgina rastительный ferment bizning fermentativniy sistemamizga umuman hech qanaqa xavf solmaydi, naborot o'sha ishlashiga yordamlashadi. To'rtinchisi bu lecitin. Bu to'g'risi men eng yaxshi ko'rgan mahsulotlardan biri. Nervni sistemamizda mielin va оболочкасы lecitindan iborat. O'sha xotira, ish qobiliyati, stressga chidamlik, bular hammasi yaxshi ishlashligi uchun o'sha biz ovqatdan lecitin olishimizdan zavisit qiladi. Misol uchun pochkada toshi bor odamlar 6 oy davomida ko'ril detoks ichib turib, o'ziga borgandan keyin umuman tosh topilmaganlar ham kam emas. Tasavvur qo'ying, bugungi kunda qancha odamlarga shunaqa programmalar kerak. Qancha odamlar misol uchun bugungi kunda davleniyadan qiynalyapti. Aytgancha, davleniya o'zi qanday hosil bo'ladi? O'sha qonimizga suyuqlik yetishmaganligidanmi yo aspirinmi? Qonimizda suyuqlik yetishmaganligidan keyin qon qo'yiqlashib, qon aylanishi sekinlashadi va yurak shu qo'yiq qonni aylantiraman deb davleniya hosil qiladi, to'g'rimi? 5-sinfni bola ham bilsa kerak. Biz siz bilan aspirin ichib yuribmiz. Demak, o'sha botqoqni tozalaganimizdan keyin botqoqda yashaydiganlarni yo'qotish kerak. Parazitlar nazarda tutyapman. Parazitlar haqida qisqacha ma'lumot. Birinchisi, ular biz yeydigan narsani yeyishadi. Ikkinchisi, ular doimiy ravishda hojatxonaga borishadi. Qayerga? Bizga. Uchinchisi, ular har xil ta'sir natijasida o'lishadi. Savol qayerda? Biz ichimizda. O'sha organizm intoksikatsiya bo'lishi past muhitli ovqatlar yeyishimizdan tashqari ichimizda shunaqa mikroorganizmlar borligidan ham. Undan tashqari biz o'zimiz bilganimizcha o'sha parazitlarga qarshi kurashamiz. Har xil farmatsevtik protiparazitlarni dorilar bilan ichimizda ularni o'ldirib, bu ham juda ham kuchli intoksikatsiyaga olib keladi. Xullas, parazitlar bugungi kunda juda ham dolzarb mavzu. Va biz o'zimizga qanaqa yechim topdik? Ikkinchi ichadigan programmamiz bu Решил nomli programma. 5 ta mahsulot o'ziga olib, parazitlarga qarshi kompleks yondashilgan programma va bugungi kunda komplektga yig'ilgan birinchi protiparazitlarning programma bo'ladi. Buni ichib tugatganimizdan keyin endi parazitlar mavzusini ko'p ishonmaymiz. Endi hamma bilsa kerak, misol uchun parafayt ichidagi bitta dorisi ham dunyodagi eng achchiq 5 ta o'tlardan yig'ilgan. Endi qolganlari misol uchun mikrofloraga zarar yetkazmasligi uchun jigarimizga, xullas kompleksni bizning organizmimizga zarar yetkazmaydigan holda yig'ilgan programma. Bundan keyingisi Poявились nomli programma. Buni ichishimiz uchun bundan oldingi ikkita programma tayyorgarlik edi, generalniy очисткаga. Poявились o'zi dunyo tarixidagi eng kuchli, eng mukammal o'ylangan generalniy очистка hisoblanadi. Buni ixtirochisi Albert 20 yil davomida Poявились ustida ishlagan. YouTube'ga kirib Albert'ning o'sha ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. U hozir 80 ga kirgan. Va bu programma Poявились bilasizmi 14 kunda o'sha plisosga o'xshab turib, butun bor ichimizdagi o'sha shilimshiq qasmoqlarni, o'sha hazm bo'lmay qolib ketgan ovqatlarni o'sha tushirib beradi. Aytgancha, Poявились ichishi yana bitta boshqa plyus tomoni bor. Xullas, bizni oshqozonimizni o'zi razmeri o'sha bitta mushtdek bo'ladi-da. Lekin biz o'sha oshqozonimiz bir ja bo'lsa 1,5 mushtdek bo'ladi. Lekin oshqozonimizni bir 2 barobar, 3 barobar kattalashtirib tashlaganmiz. Misol uchun bir mahal yeydigan ovqatingiz gabaritini ko'rsangiz, o'sha sizning oshqozoningiz razmeri. Ol endi ozgina qolib ketdi. Qani olinglar deb turib, ana biz o'zbekchilik
juda ham o'sha oshqozonimizni kattalashtirib tashlaganmiz va kalavada ichganda biz o'zimizni o'sha oshqozonimizni o'zini holatiga qaytarish imkoniyati bor. Bunaqa mukammal 3 ta etap очистка ichgandan keyin, misol uchun ichimizdan o'sha parazitlarni, shlaklarni, toksinlarni o'sha misol uchun oxirgi yo'l o'sha kanalizatsiyamizni tozalagandan keyin inson o'zini qanaqa his qilishi mumkin? O'zingiz o'ylab ko'ring. Xullas, suv va ovqatdan olinadigan moddalar organizmimizda qayerdan o'tadi o'sha qonga? Voy aytib o'tdim. Yo'g'on ichagimizdan o'tadi va o'sha misol uchun odamlar o'zini sog'lomman deb o'ylaydigan va kasal odamlarni yo'g'on ichagini ko'rishlaringiz uchun opisaniyada bitta video qoldiraman, o'sha silka qoldiraman. Albatta kirib ko'ringlar. Men o'sha birinchi marta o'sha videoni ko'rganim, to'g'risi men o'zim hayratda qolganman. Misol uchun men o'zim yoshman. Misol uchun shunaqa misol uchun ichimda yo'g'on ichagim shunaqa ahvol bo'lishi mumkinmi? O'sha mana shu programma bir-biriga uchalasi ham bog'liqda. Misol uchun kalavada ichmay turib, agar misol uchun o'sha oziqani berishni boshlasak, o'sha yo'g'on ichagimizni yo ular qonga singa olmaydi, yo bo'lmasam parazitlar yeb qo'yadi, yo bo'lmasam prosta tualetga o'sha hojatxonaga ishlagan bo'lamiz. Bunaqa mukammal o'ylangan 3 ta programmani ichib bo'lgandan keyin, organizmimizni tayyorlab bo'lgandan keyin, mana endi o'sha hujayramizga kerak bo'lgan ozuqa haqida gapirsak ham bo'ladi. Mana endi aminokislotlar, vitaminlar, fermentlar, o'sha hujayramizga kerak bo'lgan ozuqa xudo xolasa ichsangiz, hujayrangizga yetib boradi. Misol uchun целевая programma mental force bizni miyamizga va nervni sistemamizga o'sha ishlashini normallashtiradigan kompleksli programma. O'zi eng to'g'risi mana shu programma ichishni boshlash kerak, chunki bizni nervni sistemamiz fundament kabi o'sha barcha jarayonni ushlab turadigan, muvozanat ushlab turadigan bo'ladi. Misol uchun hammasi psixologiyadan boshlanadi. Asabiylashamiz, qon qo'yiq, adrenalin qonda ko'payib ketadi, davleniya ko'tarilib ketadi. Misol uchun infarkt, insult, sahar, asabiylashamiz, yazva, gastritlar ochilib ketadi. Eng birinchi programma bundan boshlash kerak va shu kabi programmalar butun bor organizmimizga bor. Misol uchun cardiopek degan programma bizni yuragimiz va qon tomirlar sistemamizning elastichnligi, mana shu hammasini tiklaydigan programma. Gialuron xondroitinni kompleks. Bu mahsulot bo'yicha endi soatlab gaplashishimiz mumkin. Odamlar 50-60 dan o'tgandan keyin, misol uchun ko'pincha ayollarda kuzatiladigan holat, mana bo'ksalari, misol uchun o'sha yemirilib, suyak bir-biriga tegib, misol uchun oyog'ini bosa olmay qolyapti ko'pincha holatda. $1,500, $2,000 ukol qildirishyapti oyoqlariga. Kastilda o'tirib qolgan odamlar organizmini shu 3 ta etap очисткаdan o'tgandan keyin organizm tozalab turib 3 ta gialuron ichgandan keyin oyoqqa turib ketganlar, misol uchun men kamida 3 ta 4 ta odam bilaman shunaqa. Va shu kabi mana shu sistemani o'zini hayotiga millionlab odamlar o'zini hayot tarziga kiritib yashashyapti. Va biz o'zimiz uchun shu yo'lni tanladik va dunyoda millionlab odamlar shu sistemani o'zini hayot tarziga kiritib, sog'lom hayot yashashyapti. Agar sifat haqida gapiradigan bo'lsak, dunyodagi eng kuchli nodavlat tashkilotlar ISO, NSF, GMP tashkilotlarida o'sha sifat sertifikatlari olingan. Dunyoda 350 ta eko magazinlar ish faoliyatini olib borishyapti. 187 ta davlatga internet dostavka yo'lga qo'yilgan. Misol uchun endi biz o'zbeklarimiz hamma butun dunyoga tarqab ketgan. Agar bu videoni Amerikada yo bo'lmasa Yevropa yo Rossiyada ko'rayotgan bo'lsa, mahsulot qayerdan olaman degan savol turgan bo'lsa, hech qanaqa muammo yo'q. Sizga mana shu videoni bergan odam bilan bog'lansangiz, sizga o'sha internet magazinni, o'sha eko magazinni adresini beradi. Agar mabodo sizni shahringizda eko magazin bo'lmaydigan bo'lsa, boya aytib o'tdim, 187 ta davlatga internet dostavka yo'lga qo'yilgan. Siz bemalol o'sha sizga shu video bergan odamga telefon qilsangiz, qanaqa internetdan zakaz qilishni tushuntirib berishadi. Mana endi suhbatimiz yakunida sizlarga bir ikkita rezultatlar ko'rsatib o'tib ketmasam, yana bu gaplarim hammasi asossiz bo'lib qolmasin. O'zi misol uchun inson o'z-o'zi bu yo'lga kirib qolmaydi-da, hammasini o'zining sabab bo'ladi. Va biz ham o'sha oldinlari umuman sog'lig'imiz borasida umuman hech qanaqa tushuncha bo'lmagani uchun chiqib kelgan muammolarimizni asorati bilan shug'ullanib yuraverganmiz. O'zimni misolimda o'sha bahor kelganda juda ham qattiq allergiyadan qiynalardim. O'sha men ham xuddi o'sha asorati bilan shug'ullanib yuraverganman. O'sha har xil protivallergen tabletkalar sotib olib, spreylar sepib. Mana Xudoga shukr 2 yil bo'lyapti, men umuman o'sha allergiya meni qiynamayapti.
Dadam ham o'sha yoshliklarida o'sha hayot tarzi noto'g'ri bo'lgani uchun 40 dan keyin sal oyoqlari bezovta qilish boshlagan. Podagra degan shu oyoqda ortadigan o'sha kasallik bor. Dadam ham xuddi shu o'sha muammolarini o'sha asoratlari bilan shug'ullanib yuravergan. O'sha Rossiyaga borib, o'sha professorlarda har ko'yda lecheniya olib yurgan. Lekin o'sha paytlari uyda eslayman, uyda o'sha 1 yashik kola, 1 yashik Fanta, 1 yashik Sprite turadi, bular tagi uzilmas edi. Ko'rasiz, o'sha suv ichmaslik, noto'g'ri ovqatlanish oqibatida biz o'sha muammolarimizni o'zimizga orttirib yuraverganmiz. Oxir oqibatda inson bir eksperimentalniy krolikka o'xshab qoladi-da, bitta mutaxassis sistemasi bilan davolanib ko'radi, undan yaxshi bo'lsa boshqa mutaxassisga borib, uni sistemasi bilan davolanib, undan yaxshi bo'lsa yana boshqasiga. Bu organizm bu ketishda o'sha ukollardan, dorilardan tamom bo'ladi-ku. Chunki buni hammasi ximiya-ku. Xullas biz ham o'sha mutaxassislar qo'ldan o'taverib, oxir oqibatda mana shu yo'lni topganmiz. Keyingi rezultat Shahnozopa Kadirova, Qo'qon shahar. Mana bu yerda 37 yoshdalar, bu yoqda 51 yoshdalar. Ko'rinishini o'zgargan, yosharib ketganini qarang. Shahnozopa mana shu birinchi rasmdan ikkinchi rasmni orasida 20 kilogramm vazn turibdi. O'ylab ko'ring, minus 20 kilogramm. 20 kilogramm deb aytishyapsam, lekin buni o'sha 10 yillar davomida buni ko'tarib yurishni o'ylab ko'ring. Shahnozopaning ikkita qizlari bor men tengi va shu qizlarniki men umuman boshqa farzand ko'rish hayolimga ham keltira olmasdim, chunki ikkinchi qizdan keyin juda ham qattiq qiynalganman dedilar. Xuddi shu Shahnozopam ham o'sha hayot tarzi noto'g'riligidan o'sha yosh bo'lgan paytda, organizm yosh bo'lgan paytda ham o'sha farzand ko'ra olmaganlar. Xullas, sizlar bilishlaringiz kerak bo'lgan juda ham bitta muhim narsa bor. 3 yildan 5 yilgacha organizmimizdagi barcha hujayralar yangilanadi. 3 yildan 5 yilgacha tanamizdagi barcha o'sha o'ylab ko'ring, o'sha organlarimiz butunlay yangilanadi. Agar inson shu jarayonga o'zini ta'sirini o'tkaza olsa, o'sha ichimizdagi o'sha 3 yil, 5 yil davomida o'sha hujayraga kerak bo'lgan ozuqani berib olsa, butunlay o'ylab ko'ring, organizmingizdagi, ichingizdagi organlar hammasi yangilanadi. Shahnozopam ham shuni tushunib yetdi va shu vaqt davomida o'sha nima o'zining organizmiga kerak bo'lgan o'sha ozuqani berib bordi va natija o'sha armon bo'lib qolib ketgan o'zining niyatlari 42 yoshda o'g'il farzandli bo'ldilar. Undan keyin 49 yoshda yana bir o'g'il ko'rdilar. Qarang, bu shu emasmi baxt? Men o'ylayman, bundan da katta baxt yo'q deb o'ylayman. Ikkinchisi, xuddi shu narsani Larisa Shevchenko tushunib yetdi. Kelganlarda juda ham muammolari ko'p edi. Misol uchun aytib o'tdi, varikozный расширение вен, жировой гепатоз печени, постоянные головные боли, mikroinsult chap tomoni o'sha qisman ishlamay qolgan edi. Xuddi shu gap o'sha organizmga kerak bo'lgan o'sha mikroelementlarni berib bordi bir vaqt davomida va mana shu muammolar hammasi yechildi. Uning ustiga yana 10 kilogramm vес tashlavordi. Tak, bundan keyingisi Ohangaronlik Kim Tamara Sannerovna, 63 yoshdalar. Xuddi shu gap organizmga kerak bo'lgan ozuqani o'sha определенный vaqt davomida berib boryapti bugungi kunda va bugungi kunda rezultatlar minus 7 kilogramm, объемda minus 35, давление 220 dan normaga tushyapti, sahr 15 dan normaga tushyapti. Yana ustiga 15 kamida bir 15 yoshga yoshargan. Ko'rinishini qarang. Rezultatlar son mingta, rezultatlar tagi yo'q. Millionlab odamlar shu sistemani o'zining hayot tarziga kiritib yashashyapti bugungi kunda. Hamma har xil tashxislardan kelyapti, lekin hammaga yechim bir xil. Organizming tozalab tayyorlab, undan keyin o'sha hujayraga kerak bo'lgan ozuqani berib bor. Suhbatimiz yakunlanib qoldi. Sizlarga bitta iltimoslarim bor. O'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyada bildirib qoldingizlar. Menga bu juda ham muhim. Agar bu savollaringiz qolgan bo'lsa, sizlarga shu videoni ko'rishga bergan insonga murojaat qilsalaringiz, o'sha sizlar savollaringizga javob berishadi. Hammalaringizga sog'lik tilayman. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.